بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين إمامنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوازم قندي بريبتي كافيتيري دمن أدم يوك أرقمده، لكن شو أواز تون كفاية قلسة من دقيقة بلاش أمس بو مسكو ترى منسا. Ovozim yaxshi bo'lyaptimi? Va alaykum assalom va rahmatulloh birodarlar. Bugun inshaalloh taolo ba'zi masalalarda, ya'ni erkinroq mavzuda suhbatlashmoqchimiz. Hindiston diyorlarida yurarkanmiz. Hindistonda amalga oshirilgan, ya'ni praktik o'laroq amalga oshirilib, keyin butun dunyoda bu tajribani davom ettirilgan ba'zi masalalarni gaplashamiz. Hindiston diyori 20-asrning o'rtalarida 50-yillarda mustaqil bo'lgan. O'sha mustaqil bo'lgan davrda ya'ni Angliyaning istilosidan ozod bo'lgan. Angliyadan qutular ekan, Angliya mustamlakachilikni rasman ya'ni tark qilgan bo'lsa-da, lekin Hindistondan umidini uzmagan. Doim shu Hindistonda nimadir bo'lib turishligini, nimanidir bu joydan yana umidvorligini doim namoyish qilib turgan. Bu umidvorlik, masalan, anglichalar kelib musulmon ummatini ichida, ya'ni o'sha Pokiston qilib bo'lish, Bangladesh, ya'ni Myanmarga o'xshagan joylarni alohida bo'lish, Hindistonni alohida qilish, shunga o'xshagan urinishlardan tashqari hind xalqini o'sha mustaqilligini, Hindistonni mustaqilligini ta'minlash orqali musulmonlardan foydalanishlik, ularni o'zaro ichki nizolarga avora qilib qo'yishlik va buni oqibatida ularni boshqarish rejasini o'rtaga qo'ygan. Shuning uchun ulamolar aytadiki, tafriqalarni asosiy laboratoriyasi vazifasini Hindiston o'tagan. Shu sababli bo'lsa kerak, Alloh subhanahu va taolo o'zining diniga qattiq hujum bo'lgan joylarida, eng og'ir makrlarni qilgan o'rinlarda dinini rivojlantiradi. Alloh taolo o'sha o'zining qoidasi bilan, g'olib amri bilan odamlarga o'zining dinini, g'olibiyatini ko'rsatdi. Hindiston ilm borasida bugun dunyoni eng ya'ni cho'qqisidagi, ya'ni islom dini ilmi borasida yetakchi o'rinlarni ya'ni egallaydi. Ayniqsa hadis ilmi, fiqh ilmida, rivoyat diroyat masalasi, tafsir masalalarida Hindistonga yetadigani yo'q. Qiroat masalasida Misr, Suriya baland edi, lekin Suriyani turli o'yinlar bilan rasvosini chiqarishdi. Lekin Misr baland turadi qiroat masalasida. Endi bu Shinqitiylarning yurtlari bor, Shinqitiylarning diyorlari, Mavritaniya. Bu joy ham ilmda juda yuksak cho'qqilarga erishgan joylardan, shar'iy bilimlarda. Lekin asosiy Hindistonni Alloh subhanahu va taolo ilm koniga aylantirib qo'ygan. Mana shu sababdan anglichalar Hindistonni ichidan parchalash uchun, Hindistonni ichkaridan musulmonlarni tafriqa qilishlikni reja qilgan. Shuning uchun bugungi mavzu musulmonlarning tafriqaga bo'linib ketishligidan kim manfaatdor degan savol.
Albatta bu savolga yengil javob beramiz. Hammamiz ham yengil javob bera olamiz. Albatta dushman manfaatdor. Musulmonlar ixtilofga tushsa dushman manfaatlanadi. Buni hech kim inkor qilmaydi. Bor vaziyat, bor mavjud holat. Lekin kim ixtilof qiladi? Kim mana shu ixtilof o'yinlariga, qilallariga kim rol o'ynab beradi? Mana bu masalani hal qilib olish kerak. O'shanda biz birdamlik uchun tashagan qadamlarimizdan samara, manfaat olishga imkoniyatimiz bo'ladi. Ixtiloflar ichida o'sha Ahmad Qodiyon ismli, G'ulom Ahmad Qodiyon ismli bir qodiyonlik odamni moliyalashtirishgan, unga turli va'dalarni qilishgan va sunnat inkorchiligini planlarini qurishgan. Undan tashqari salafiylik tushunchalarini ham rosa kavlab bu joyda urchitishgan. Sunnat inkorchilari, salafiylik, yana tabliğ jamoalari orqali ba'zi narsalarni amalga oshirishga urinish, da'vatchilar, buningga o'xshagan narsalar ko'p. Undan tashqari bu masalalarda ahli sunna va jamoani quvvatini sindirish, ularni har doim nazoratda ushlab turish uchun ichki nizolarga kuch berishgan. Ichki nizolarga kuch berishgan, ya'ni bismillah. Bu ichki nizolardan manfaatlangan asosiy toifa, jamoa mustamlakachilar bo'lgan. Chiqib ketganlardan keyin ular manfaatlangan. Lekin ulamolar, ahli sunna va jamoaning ulamolari umumiy qoidaga amal qilib, birlashib, bir yoqadan bosh chiqarib, o'sha ahmadiylarga, salafiylarga, shiyalarning bir toifalari, jamoalariga qarshi, yana boshqa bir ko'rinishdagi har turli islom ummatini ichidan parchalashga xizmat qilishi mumkin bo'lgan jamoalarga qattiq keskin raddiyalar berishgan. Sunnat inkorchilari chiqqanda ulamolar tom-tom kitoblar yozishgan, da'vatlar qilishgan, bahslar uyushtirishgan va sunnat inkorchilarini yer tishlatishgan. Asosiy sunnat inkorchilarini urug'i Hindistondan boshlanadi. Qodiyoniylardan kelib chiqadi ya'ni. Ya'ni qo'llab-quvvatlanishi. Bular Misrgacha oyoqlari yetib borgan, lekin bu ishni Hindistonda laboratoriyasini amalga oshirishgan. Endi musulmonlar bilan gaplashsangiz, hammasi aytadiki, ittifoq bo'lishimiz kerak. Tamam, ittifoq bo'lishimiz kerak. Buni hech kim inkor qilmaydi. Qur'on buyurib turibdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam buyuryaptilar. Xo'p, ittifoq bo'lamiz. Qaysi usulda ittifoq qilamiz? Qanday? Desa, bugun salafiylar aytadiki, bizga ittifoq bo'lasizlar deydi. Bizga ergashsinglar kerak deydi. Sufiylar bizga ergashinglar kerak deydi. Yana unisi undoq, yana bunisi bundoq deydi. Lekin umumiy hammaning gapiga quloq solsangiz, o'ziga ergashmaganni adashganga, zalolatga, jahannamga daxil qilaveradi. Meni o'zimni bir xulosalarim kim qaysi aqida, e'tiqod, fikr, dunyo qarashda bo'lishdan qat'iy nazar, musulmonlarning umumiy manfaatlarida birlashish kerak. Va musulmonlarning orasida ixtilofga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan mavzularni ko'tarmaslik kerak. Chunki asosiy, ya'ni tomir, ahli sunna va jamoa tomiri, asosiy tomirning imomlari, Imom Ash'ariy va Maturidiy va ahli hadislar bu jamoani o'zaro ichlaridagi ilmiy xos doiradagina hal qilish mumkin bo'lgan o'ta hassos masalalarni jamoaga olib chiqmaslik kerak. Jamoaga olib chiqqan zahotingiz ixtilof boshlanaveradi. Sizga hozir savol beraman, yaxshi eshitib turinglar. Savolga xolis javob berasizlar. Bir odam chiqib aytayaptiki, bir jamoat to'g'risida. Falonchi jamoat deyapti. Kitob va sunnatni dalil sifatida ko'rmaydi deyapti. Aytnoma. Kitob va sunnatni bir jamoat bor ekan, dalil sifatida olmasa ekan. Hatto aqidaga Qur'on va sunnatni manba sifatida qabul qilmasa ekan.
ularning aqidasi Imom Buxoriyning aqidasiga zid ekan. Ularning aqidasi Sunan sohiblarining aqidalariga zid ekan. U jamoa salaf ummatga, 3-ta asrdagi salaf ulamolarga mutlaqo muxolif ekan. Ularga qarshi gapirar ekan. Ular sahobalarni adashgan derkan. Ular sahobalarni aqidasi buzuq bo'lgan derkan. Shu jamoa haqida nima deysiz? Shu jamoa haqida xalqqa shu gapni tashlayapsiz. Men tashlayapti. Shu gapga xalq nima deb javob beradi? Bu jamoat qanaqa jamoat? Musulmonmi shu jamoat? Shu jamoat musulmonmi? Rosa insof qilgan odam aytishi mumkin. Ha, endi zohirda musulmon deyaveramiz deyishi mumkin. Lekin kamida fosiq, fosiq ko'pi bilan bu odamlar dindan chiqqan deyiladi. Chunki Qur'on va sunnatni aqidasiga dalil olmasimish. Qanaqasiga musulmon bo'ladi bu odam? Sahobalarni haqorat qilarmish, sahobalarni so'karmish. Qotyaptim yana. Ahli hadislarga qarshiymish. Salaf ummatlarini ya'ni mutlaqo salaf ummatni aqidasiga zidmish, sahobalarni adashgan dermish. Yana bu o'yinni, bu gapni tashayotgan odam o'sha jamoani men bularni kofir demayapman, faqat bularni xatosini aytayapman, aqida muhim masala-ku deb ko'taryapti. Xo'p, mana shunday vaziyatda o'sha jamoa yuqorida aytayotgan odamning ittihomlaridan pok bo'lsa-chi? Ular salaf ummatning aqidasiga zid bo'lmasa-chi? Ahli hadislarning aqidasiga zid bo'lmasa-chi? Ular sahobalarini hurmat ehtirom qilsa-chi? Ular aqidada Qur'on va sunnatning naslarini yaqiniy hujjat deb qabul qilsa-chi? Ularning asosiy mujodala qilgan maydoni Mu'tazilalar, Jahmiylar, Qadariylar, Hashaviylar bo'lgan bo'lsa-chi? Bu jamoani himoya qilish kerakmi yoki haliga gapni tashayotgan odamga ergashishimiz kerakmi? Birlashishimiz kerak deyapti-ku haliga odam. O'yinni nozik o'ynalayotganiga e'tibor qaratinglar. Juda nozik o'yin o'ynashyapti. Bu gapni ko'tarayotgan odamlar ahli sunna val jamoaning imomlari, Maturidiy va Ash'ariylarni xuddi shunday ta'riflashyapti. Va bu ta'rif qilgan paytlarida kitoblar ichidan cho'qib olingan jumlalardan foydalanishyapti. O'sha jumlalarning yuqorisi va ostini yoki boshqa bir o'rinda kelgan shu ma'nodagi iqtiboslarini jamlab tushunsangiz, bular mutlaqo bir-biriga ittifoq gaplar hisoblanadi. Bu kitobni sunnatni olmas ekan degan gap tuhmat bo'lib chiqadi. Sahobalarni ta'na qilar ekan, ularni haqorat qilar ekan desa bu tuhmat bo'lib chiqadi. Endi insof bilan ikkinchi savolga javob beringlar. Kim endi ixtilof qilyapti ekan? Kim musulmon ummatining xalqining orasiga ixtilofli masalalarni tashlayotgan ekan? Suhbatni boshida aytdim men. Ixtilofdan faqat dushman manfaatdor. Xo'p, bu ixtilofni ko'tarayotganlar demak dushmanga xizmat qilyapti. Nomi falonchi, pistonchi, nomi musulmoncha. Lekin ixtilofni kim qo'zg'ayapti ekan? Uchinchi savol bu. Kim qo'zg'ayapti ekan ixtilofni? Nabiy sallallohu alayhi va sallam sahih rivoyatlarda, Imom Termiziyda bo'lsa kerak rivoyat, aytadilarki, bu ummatim 73 firqaga bo'linadi. Avvalgilar 71, 72 firqaga bo'lindi. Bu ummat 73 firqaga bo'linadi. Kulluhum finnar illa millatan wahida. Hammasi jahannamda, faqat bitta millat najot topadi deganlar. Ma ana alayhi va ashabi. U mening ustida bo'lganim jamoat va sahobalarim bo'lgan jamoat deganlar. O'sha jamoat boshqa bir hadisda alaykum bisawadil a'zam hadisi bilan quvvatlanadi. Ya'ni kim ular? Katta jamoat.
katta jamoat. Agar ixtilofni ko'rsangiz, ko'pchilikka qo'shiling dedilar. Tarixga nazar soladigan bo'lsangiz, tarixda ko'pchilik bir bo'lib bugungacha yetib kelayotgan jamoat Ash'ariy Maturidiylar hisoblanadi. Ash'ariy Maturidiy aqidasining atrofida jamlangan musulmonlar juda ko'pchilikni tashkil qiladi. Hozir ham, tarixda ham, qadimda ham shular bo'lgan. Aksar jamoat sifatida shular ahli sunna bo'lgan. Mu'tazilalar bilan ahli sunna o'rtasida bahs bo'ldi deyilsa, bil ittifoq odamlar ahli sunna deganda Maturidiy yoki Ash'ariyni tushunishgan. Endi bugun bir odam chiqyapti-da, Maturidiy Ash'ariylar adashgan deyapti. Xo'p, kim ixtilof chiqaryapti ekan? U Maturidiy Ash'ariylar adashgan degan masalada matn o'qiyotganda odamlarga kitobdan gapirib berayotgan paytida yaxshilab e'tibor qaratsangiz, hech kim tushunadigan gaplar emas. Juda nodir, oz doira, xos doirada bahs qilish mumkin bo'lgan jumlalar ular. Har bitta gapning orqasida katta-katta istilohlar bor. U istilohlarni yechmaguncha jumlani tushunilmaydi. Istiloh yechilmasa. Buni ommaga chiqib gapiryapti. Kim ixtilof qilyapti ekan? Kim bu musulmonlarni boshini aylantiryapti ekan? Mandagi xabarlarga ko'ra, bu o'yin Suriya bilan Misrga o'ynar ekan. Suriyada ulamolar o'sha mana shu o'yinning oqibatida xona vayron bo'lib ketdi hamma yo'q. Bu o'sha Maturidiy Ash'ariylar adashgan degan tushunchani qo'llab-quvvatlayotganlar qurol taklif qilsa qabul qilib, xalqqa qarshi qurol ko'targan odamlar. Tabiiyki, zolim hukumat ularga qarshi qurol bilan javob berdi. Suriyaning ahvoli ma'lum. Ikkinchi o'yin Misrga o'ynalgan, Misrga. Lekin Misrda birodarlar musulmon ulamolari 3-4 yil qo'yib berishib, keyin qarasa ahvol chatoq, ularga qattiq raddiyalar berishgan. Misrda Misrning diyori, Misr diyorlarida bilgan o'qiganlar biladi. Salafiylik tushunchasi xiyonat uchun tayyor turadi har doim. Nur degan jamoa bor edi. Mursi ag'nagan kun birinchi bo'lib shular qo'llab-quvvatladi Sisini. Siyosiy tomonlari u alohida mavzu, lekin bu harakat shunaqa harakat. Noxolis islom ummatini parchalash uchun urinadigan harakat. Endi shu harakatni o'zbekcha variantini orqasida hozir odamlar turib harakat qilyapti. Hozir shu harakat bizni o'zbek zabon musulmonlar ichiga qasddan, zimdan, asta-sekinlik bilan, intizom tartib bilan, orqada reja bilan amalga oshirilyapti. O'zi ilna deganlar, masalan, biz nima desak, oyat o'qiymizmi, hadis o'qiymizmi, la ilaha illalloh deymizmi, gapimizni shundoq ham olmaydigan jamoat bor o'zi. Trollar, banapat, manapat degan nomni qo'yib olganlar. Shoshi, qoshi, toshilar. Bular o'zi bizni og'zimizdan Qur'on chiqsa ham qabul qilmaydigan odamlar. Endi bular o'sha jamoa orqali yig'ilishib bizga, ya'ni biz ahli sunna val jamoamiz, bizga qarshi hujum uyushtirishyapti. Maqsad nima? Millatni bo'lish, parchalash. Xo'p, millat bo'linish, parchalashidan kim manfaatdor? Suhbatning boshida aytdik. Dushman manfaatdor. Islom ummatining hech qachon bir bo'lib harakat qilishligini xohlamaydigan kuchlar bor. O'shalar eng samarali ravishda salafiylardan bugungi kunning hashaviylaridan foydalanyapti, manfaatlanyapti. Mana shu masalada insof bilan yondashishimiz kerak. Meni xursand qiladigan bir narsa bor. Dastlab bu mavzular, bunga o'xshagan bahslarda haqiqiy ma'noda suhbatdan tashqari kommentariya bo'lsin, qayerda bo'lsin, nima bo'lsin, ya'ni harakat qilardik. Bugun xalq, millat o'laroq, ya'ni ijtimoiy tarmoqning aksar segmenti, diniy masalalarni jiddiy quloq solib turgan musulmonlar 90% o'zlari javob berib tashlashyapti. Ya'ni javoblari ilmiy, mantiqiy asosda hashaviylarga javobini berishyapti. Bu xursand qilardi, birodarlar.
biz bu bilan kifoyalanmasligimiz kerak. Yana mahkam turishimiz kerak. Chunki bizni safimizni parchalash, quvvatsizlantirish va buni orqasida dushmanga manfaatlar rejasi bor. Bu rejaga o'ynamasligimiz kerak. Salafiylik eng moyil jamoat bunaqangi rejalar uchun. Birodarlar, menimcha megabaytim tugab qoldi shekilli. Xat kelib yotibdi. Agar tugab qolsa, yangisiga o'tib olamiz. Bu ishlamayapti menimcha. Bu ishlamayapti. Xullas, o'rni kelsa inshaalloh raddiyalarni yana ilmiy asosda men o'z reja qilib turibman. Balki o'sha hozir taxminan 40 ga yaqin Ahli sunna val jamoaning imomlarini adashganga chiqargan ma'ruzalari bor ekan. Yusuf Davron degan bolani. Saudiyada hozir shu kunlarda, shu oxirgi paytlarda kim Imom Maturidiy va Ash'ariylarni haqorat qilsa, unga Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bugungi bir kunlik limitimiz tugab qopti, boshqa sim kartamni olib tushdim. Buni bemalol gaplashamiz inshaalloh. Demak, mavzu inshaalloh robbil alamin o'sha ixtilofdan, musulmonlarning ixtilofidan kim manfaat ko'radi? Kim foyda ko'radi? Ya'ni masalani asl mohiyati haqida gaplashayotgan paytimizda biz ittifoqmizki, musulmonlar bir bo'lsa, birdam bo'lsa kuch bo'ladi. Musulmonlarning birligini yengadigan kuchi yo'q yer yuzida. Alloh subhanahu va taolo oyatda buni ishorasini qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va atasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu. Allohning arqonini mahkam ushlanglar, ixtilofga ketmanglar. Wala taxtalifu, boshqa bir joyda ixtilof qilmanglar. Payg'ambar alayhi salatu va salam wala tadabaru, yuz o'g'irishib ketmanglar. Ya'ni kuch, birlikda kuch jamoatda ekanligiga bir qancha ishora matnlar bor. Bunga hamma ittifoq qiladi. Yer yuzida hech kim bunga ixtilof qilmaydi. Chunki Qur'on oyatlari, hadis shariflardan tashqari hayot tajribasi ham isbotini topib kelgan narsalardan. Ittifoq kuch hisoblanadi. Yer yuzini har doim kuchli davlatlar birligi boshqarishga harakat qiladi. 50 yil oldingi jamiyatlarga ko'z tashlasangiz, yer yuzida gegemon davlat sifatida e'tirof qilinadigan SSSR bo'ladi. SSSR nima edi? 16 ta davlatning birlashmasi edi. Sovet ittifoqi edi, ittifoq edi. Birlik bo'lganligi uchun kuch bor edi. Amerika haqida gaplashsangiz, Amerikani nima deydi? Amerika Qo'shma Shtatlari. Amerika Qo'shma Shtatlari. Shtatlar qo'shilgan, kuchga aylangan. Yevropa ittifoqi. Yevropa davlatlari bir nechtasi birlashgan, ittifoq bo'lgan. Bular kuch. Bularning kuch ekanligida hech kim shak qilmaydi. Kuchning asosi, fundamenti birlikda ekanligiga hech kim ixtilof qilmaydi. Islomiy e'tiqod, iymoniy tushunchadan tashqari birodarlar, tajriba hayotda ham butun jamiyat, butun insoniyat biladiki, kuch birlikda. Tamom, bunga kelishdik. Endi nima qilishimiz kerak ekan? Ixtilof qilmasligimiz kerak. Birinchi kelishib olgan narsamiz, musulmonlar ixtilof qilsa fatafshalu va tadhabari hukm deydi Alloh taolo. Ixtilof qilsa ular bo'linadi, kuchlari ketadi, rihlari, ya'ni kuchlari, quvvatlari ketadi deyapti. Musulmonning quvvati ketsa kimga manfaat? Muxolifga manfaat, musulmonlarning dushmanlari bundan foydalanadi. Bunda ittifoqmiz. Demak, birlikda kuch ekanligida ham ittifoqmiz. Birlikda kuch bor. Endi nima qoldi? Birlashish qoldi. Birlashish qanday bo'ladi desa, ahli sunna val jamoaning mehvarida birlashiladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam alaykum bis-sawadil a'zam, alaykum bil jamoa deganlar.
Ya'ni jamoani mahkam tutinglar, qoralik katta qoralikni mahkam tutinglar, jamoatga targ'ib. Ahli sunna val jamoa kim? Nabiy sallallohu alayhi va sallam va sahobalarning yo'lini mahkam ketgan odamlar. Xo'p, bunga ham kelishdik. Ahli sunnada birlashishimiz kerak ekan. Xo'p. Ahli sunnada birlashishimiz kerak bo'lgan masalalar nimadan iborat? Hammamiz kelishishimiz mumkin bo'lgan narsalar nimalardan iborat? Tauhidda kelishamiz. La ilaha illalloh Muhammad rasulullohda kelishamiz. To'g'rimi? Hamma kelishadi. Muhammad rasulullohda kelishamiz. Namoz 5 vaqtligida, qiblani birligida, qurbonligimiz halolligida, musulmonni musulmonga obro'si, moli, joni harom ekanligida birlashamiz. Ibodatlarni hammasi farziyatida birlashamiz. Ixtilof mumkin bo'lgan o'rinlar bor, u xos doiralarga aloqador ekanligini ham hamma yaxshi biladi. Shunaqa masalalar bor, u masalalarda bahslashaman desangiz, umringiz yetmaydi. 1400 yildan beri yechilmagan masalalar bor, yechilmaydi bu. Buni manfaat tomonlari bor. Ummatning ixtilofida rahmat bor degan gap payg'ambar alayhissalotu vasallamga aloqador gap emas. Ba'zilar buni sanad to'g'risida ozgina bahs qilgan u, lekin bu gapda jon bor deydi ulamolar. Mana shu gapda jon bor, ya'ni ko'p fikrlilikda bitta masalaning o'ziga qotib qolmaslikda, to'rtta mazhabning to'rt xil ijtihodi bo'lishi mumkinligini tan olishlikda islom ummatining keng bag'irliligi va amallarni kengroq bajarishga imkoniyat tug'diradi. Bu rahmat bu. Islom ummatiga rahmat. Bu to'g'risida ilmiy asoslar bor. Lekin tortishilmaydigan masalalar bor. Ularda tortishilmaslik kerak. Va xos doiraning masalalari bor. Xos doiraning masalalari. Masalan, aqidada chuqur kirib ketishlik xos doira bu. Qachon kerak bo'ladi? Atrofimizda mutazilalar yana bosh ko'tarsa kerak bo'ladi. Xashaviylar bosh ko'tarsa buni o'rganib, xos doirada bunga qarshi raddiyalar berish kerak bo'ladi. Lekin ommaga kerak emas bu. Siz tijoratchisiz, siz doktorsiz, siz sayohatchisiz, siz boshqa sohada ishlayapsiz. Sizga kerak emas bu. Siz Allohning yakkaligini bilib, payg'ambar alayhissalotu vasallamning rasul ekanligi, nabiy ekanligi iymon keltirib, kitoblarga iymon keltirib, Qur'onga, sunnatga amal qilib, ibodatingizni qilib, asosiy vazifangiz, millat uchun kerakli vazifalarga yo'nalsangiz bo'ldi. Hayotda shu sizdan ko'zlangan, talab qilingan narsa. Qachon endi ixtilof? Mana hozir shutgacha keldik. Kelishib kelyapmiz. Endi kim ixtilof ko'taryapti? Hamma bunga kelishib, bugungi muammolarimizni hal qilamiz deb turganimizda bir bola chiqib aytayaptiki, ahli sunna val jamoa odam emas ash'arilar, maturidiylar sahobalarga qarshi odamlar, Qur'on va sunnatni aqidaga dalil deb olmaydigan odamlar, xullas kofirga yoki eng yengil qilib aytganda bid'atchi fosiqqa ishlatiladigan ta'riflarni hammasini maturidiylarga ishlatyapti, ash'arilarga ishlatyapti. 1000 yillar, 1300 yildan beri bu ummat mana shu mazhabni ahli sunna val jamoa deb aksar ulamolar birlashib kelyapti. Juda katta ulamolar birlashib kelyapti shu yo'lda. 1400 yil, 1300 yil, 1200 yil o'tib bir bola chiqyapti-da, bular hammasi adashgan deyapti. Xo'p, kim ixtilof qilyapti ekan endi? Bu savolga troll bo'lib yurgan odamlar orqasida dushmanligi bormiz, islomga dushman odamlarga emas bu savol. O'sha trollarni qarmog'iga ilinib, bu ham ularni suratiga kirib, har turli piching gaplarni qilayotganlarga insof bilan o'zingizga savol bering. Kim ixtilof qilyapti ekan? U ko'tarilayotgan mavzularni inshaalloh biz javobini beramiz, reja qilib turibman. Alloh nasib qilsa, katta-katta ulamolarni duolari, tavsiyalari ham bor to'xtatmaslik to'g'risida, chunki bu ya'ni proyekt salafiylik tushunchasini islom ummatini ichiga yoyilsa, bu islom ummatining ichida hech qachon janjal tugamaydi. Salafiylar bor joyda janjal tugamaydi. Salafiylar o'zi ozchilik bo'ladi, ular hammani adashganga chiqaraveradi. Boshlanishi adashgandan boshlaydi va imomlardan boshlashadi. U katta-katta zotlardan boshlashadi. Hozir iymon ziyoda bo'ladimi, nuqson bo'ladimi, iymon amaldanmi, al amaldan emasmi degan masalada
Maturidiy ash'ariylarni u bid'at ahliga tiqib tashabdi Yusuf Davron. Xuddi shu gapni Abu Hanifa ham aytgan. Ertaga navbat Abu Hanifaga. Bularni shu ketishida Abu Hanifani ham adashgan deydi endi. Chunki Abu Hanifa ham aytadilar, iymon boshqa, amal boshqa deydilar. Dalillari Qur'ondan. Innal ladina amanu va amilus solihati kanat lahum jannatul firdaws nuzula. Qayerda innal ladina amanu kelsa, yonida nima kelgan? Va amilus solihat kelgan. O'sha Qur'onni mana shu oyatidagi iymon kalimasidan keyin vav harfi bor. Vav atfiya. Vav atf harflaridan hisoblanadi. Buni vasl deyiladi, vasl harflaridan. O'zidan oldingi jumlaga keyingi jumlani bog'lovchi hisoblanadi. Lekin atfning umumiy qoidasi vav harfi. O'zidan oldingi kelayotgan narsani o'zidan keyingi kelayotgan narsadan ajratadi. Ikkalasi bitta narsa masligini bildiradi. Masalan, ja'a amrun va zaydun. Amr keldi va zayd keldi desak, ikki xil odam kelganligini bilasiz vav bilan. Agar o'sha yerda vav bo'lmasa, ja'a zaydun zaydun desangiz, ta'kid bo'ladi u. Bitta zaydni o'zi kelgan bo'ladi, o'rtada vav yo'q. Innal ladina amanu dan keyin vav bor va amilus solihat. Iymon keltirgan va amali solihlar qilgan. Amali solihlar iymondan ajratilgan. Qur'onda oyat turibdi. Abu Hanifa rahimahullohning gaplari havoyi gap emas. Ilmiy asosga tegishli gap. Shuni ko'tarishyapti va buni hozircha Imom Maturidiy va Ash'ariylarni adashganga chiqarish uchun ishlatishyapti bu qurolni. Ha, bunga hozir indamay turing. Keyingi bosqichda Abu Hanifaga tosh otiladi. Abu Hanifa deydi murji'atul fuqaho, iymon masalasida Abu Hanifaning gapi xato, jumhur gapi bu. Bu tortishilib ming yillar mobaynida buni har kim o'zining fikrida qolsa bo'laveradigan masalaligi qanoat hosil qilingan. Masalan, iymon ziyoda nuqson bo'lishi to'g'risida jumhurning fikrini Hanafiy mazhabi ulamolari Maturidiylar xato demaydi. Xatoki zalolat xatosi demaydi, ijtihodda xato deyishi mumkin. Lekin buni tortishmaydi. Amal iymondan desa-yu, iymonning ruknidan demasa, buni ahli sunna deydi. Lekin bular, bugungi hashaviylar, salafiylar adashgan deyapti. Adashgan deyapti. O'zi haq hozir, Yusuf Davron haq hozir, qolgan hamma adashgan. Bu bilasizmi, ash'ariylarning ichida Ibn Hajarga o'xshagan insonlar bor. Imom Navaviyga o'xshagan insonlar bor. Imom Buxoriyni Ibn Hajarsiz tushunib bo'lmaydi. Ummat buni tan oladi. Imom Muslimni sahihlarini Imom Navaviysiz tushunib bo'lmaydi. Bular ikkala zot ash'ariy zotlardan. Yusuf Davronning nazdida bular ham adashgan odamlar. Ya'ni salaf bilan o'sha xalaf o'rtasidagi furoatlardagi ixtiloflarni maydonga olib chiqib, ko'pchilikni oldiga tashlab, odamlarni boshini aylantirayotgan kim? Savolga insof bilan javob beringlar. Kim bu ixtiloflarni ko'tarayapti? Yusuf Davronni savdo haqida, namoz haqida, tahorat haqidagi suhbatlari bor ekan. Kim unga e'tiroz bildiryapti? Hech kim. Lekin nimaga bu shuncha darslarni ichida qasddan 40 ga yaqin Maturidiy ash'ariylar adashgan degan suhbatni qasddan qilyapti? Mandagi ba'zi tahqiq, ya'ni hali oxiriga yetib bormadim, lekin surishtirib bilayotgan narsalardan bittasi bular buyurtma ishlar. Ya'ni o'sha Yusuf Davronni yetishtirgan o'sha ya'ni Ash'ariy va Maturidiylarni haqorat qilganligi uchun, ularni adashgan deganligi uchun bunga ilmiy unvon bergan orqadagi jamoat bundan talab qilishadi. Agar bularni yomonlashni to'xtatib qo'ysa, talab qiladi. Xo'p, mana shu o'rinda birodarlar, insof bilan savol beringlar. Shu masalalarni ko'tarib, shu masalalarni o'rtaga tashlab, Ash'ariy Maturidiylar adashgan, zalolatdagi odamlar degan gapni tarqatayotgan odam
ixtilof qilyaptimi? Shuni ixtilof qilyotgan odam yoki unga qarshi biz raddiya bersak, biz ixtilof qilyotgan bo'ramizmi? Namangandagi sharbatchi aka aralashyaptilar o'sha shu suhbatlarning ichiga. Manmish dinni o'yin qilyotganimish men. Noinsoflik, noxolislik shu darajada bo'ladi. Ya'ni noxolislik, noinsoflik shunaqa bo'ladi o'zi. Ixtilof qilayotgan odam boshqa joyda halvoni hakim yeb, kaltagini yetim yeydi bularning nazdida. Ular o'tirib olib yo'q joyda islom ummatini ichida tashvishli masalalarni ko'taryapti. Voy, ko'tarma bu masalalarni. Ko'tarsang yolg'on gapirma, matnlarni aralashtirma. Ho'li quruq o'tin terganing singari yig'ishtirib kelib o'zingni gapingni quvvatlashlik uchun ma'noga xiyonat qilma desak, biz qattiq gapirayotganimizmiz. Biz ixtilof qilayotganimizmiz. Ajib. Odamlarda ajib holat, ya'ni salafiylik tushunchasini tamomiyli xususiyati shundan iborat. Mana shundan iborat. O'zlari arabiy matnni o'qib, ma'no aytganda o'zlarini bozorlari kassalariga muvofiq ma'noni aytishadi. Ya'ni bozor qilishadi shu odamlarni o'zlariga moyil qilish uchun. Keyin unga "Voy, bu ummat qabul qilgan gap emas bu", desangiz, "Sen ixtilof qilma" deyishadi. Biz ixtilof qilyapmizmi? Yo'q, bunda ahli insof ittifoq qiladiki, ixtilofni Yusuf davronlar ko'taryapti. Bu ummatning ichiga aqida masalasi muhimku deb furoat masalalarini ko'taryapti. Kalom ilmiga doir narsalarni ko'tarib kelyapti. 500-600 yil islom tarixini mashg'ul qilgan masalalarni ko'tarib kelyapti. Biz bunga ko'tarma desak, biz ixtilof qilyapganimizmiz. Usul bu, uslub, mana shunaqa uslubni qo'llashadi. Endi suhbatimizni boshida ishora qilganimizdek, ixtilofdan kim manfaatdor edi? Dushman. Demak, ixtilof yomon ekanligiga ittifoqmiz. Birlashish lozim ekanligiga ittifoqmiz. To'g'rimi? Ixtilof ko'tarishlik yaxshi ish emasligiga ittifoqmiz. Endi kim ixtilof ko'tarayotganligini hal qilib olishimiz kerak. Kim ixtilof ko'taryapti? Yusuf davron ko'taryapti. To'tta mazhabda ham bu masala bor deb Sodiq Samarqandga gapirayotgan bo'lsa, u ham ixtilof ko'taryapti. Butun ummat paypoqqa mahs tortmaslik kerak deb turibdi. To'rtta mazhab, barcha ulamolar javrobni shartini qo'yib turibdi. Sodiq Samarqandlik birodarimiz chiqib, paypoqqa mahs tortsa bo'laveradi deyapti. Kim ixtilof chiqaryapti? Kim ummatning namozini ustidan o'yin o'ynayapti? Qon tahorati sindirmaydi deyapti. Tamomda Shofiy mazhabida sindirmaydi-da, lekin nimaga Hanafiylar ommalashgan joyda bu gap gapirilyapti? Imom Shofiy Abu Hanifaning makonlariga kelganda Hanafiy fiqhiga ko'ra qunut duosini o'qimagan bomdatda. Nima uchun? Ixtilofni oldini olish uchun, mujtahidning hurmati uchun. Ha, endi yechimmi, birodarlar? Ko'zi ochiq insonlar ko'rib turibdi. Ba'zi odamlarga yana qaytadan ta'kidlab qo'yaylik. Ixtilof ko'tarayotganlar Yusuf davronlar. Ixtilofdan manfaatdor din dushmanlari. Demak, Yusuf davronlar bu mantiqqa ko'ra din dushmanlariga xizmat qilyapti. Qur'on o'qiyapti to'g'ri, hadis aytyapti, matnlarni o'qiyapti. Ma'no aytganda ixtilofga odamlarni targ'ib tashviq qilyapti. Ixtilofdan dushman foydalanadi, ittifoq edik bu gapda, kelishgandik, yuqorida gaplashgandik. Va natija o'laroq, shar'iy maqsadlarni natijasi o'laroq dushmanga xizmat qilyotgan bo'lib chiqyapti. Shu masala yuzasidan ozgina suhbat qilishlik rejam bor edi. Savol-javoblar inshaalloh robbil alamin gaplashamiz. Hindiston diyorlarida o'sha ixtiloflarni qo'zg'agan mustamlakachilar haqida avvalgi suhbatda gapirdim, hali o'chib qoldi. O'shandan keyin o'sha ixtiloflar ichida qo'l kelishi mumkin bo'lgan o'yinlar, sunnat inkorchilari, reformistlar, yana din muxoliflari, keyin salafiylar va tabliğ jamoalari. Tabliğ jamoasida biroz
mutadillik bor ularda, lekin ilmiy salohiyat yo'q deydi ulamolar. Va mana shunga o'xshagan nima bo'lsa ham, qanday ixtilof bo'lsa ham aytsir qiladigan imkoniyatlar bor. Qilishgan, bunga pul tikishgan. Va buni hozir Turkiyada ham keng qamrovli amalga oshirishgan. O ancha bo'ldi men Harun Yahyo haqida gap chiqqan paytida men aytgan edim, o bu Harun Yahyo proyekt endi Turkiyada bilib bo'lishgan, O'zbekistonda ko'pchilik bilmas edi. Aytdik, alhamdulillah robbil alamin, Alloh taolo bizni ya'ni gapimizni yolg'onga chiqarmadi. Fosh oshkor qilishdi. U keyin sharmandasi chiqib ketdi, sharmandasi chiqib hammada ma'lum bo'ldi. Proyekt ekan bu. Xuddi shu proyektni salafiylik qo'li, salafiy tushunchalar, ya'ni salafga edigashaman degan da'vo bilan salaf aytmagan gaplarni bugun qo'zg'ab, ummat ichida o'zidan boshqani haq emasligini da'vo qiladigan jamoat, ixtiloflar uchun eng qo'l kelayotgan jamoat. Hali oldingi suhbatda ham aytdim, salafiylikni qayerga tarqatilsa, o'sha joyda janjal tugamaydi. Ixtilof to'xtamaydi, hech qachon to'xtamaydi. Hatto qurolli jangga aylantiriladi. Salafiylar bor joyda qurolli jangga aylanadi oxiri. Chunki mana men chaqiriq e'lon qilib qo'ydim. Mana shu chaqiriqqa birorta salafiy mam shu Yusuf Davronni gapi to'g'ri, Maturidiy ash'ariylar adashgan degan odamdan hozir da'vo qilaman mana shu gapimni. Birorta odam kela olmaydi. Keling ilmiy bahs, madaniy suhbat qilamiz desa kela olmaydi. Kela olmaydi. O'shani bilib turib aytayapman men. Oxirgi 10 kunda men yana 2 kun 3 kundan birini to'xtashib kerak yo'q. Yusuf Davrondan ta'sirlangan, bizni u allaqachon murtad kofirga chiqarib, munofiqqa chiqarib yurgan odamlar u yo bu yoqda bizni suhbatimizni samimiy eshitib yurgan odamlar bilan ro'baro bo'lib qolyapti-da, ularga libboy joyda men borib gaplasha olmayman deyapti. Adresimni bersam yo'q. Orqaga tashlayapti. Chunki havolanib, haligi orqadagi bir odamni gijgijlashiga ishonib chiqib qolgan maydonga qarasa, qo'lda hech narsa yo'q. Yosh bolalarni shunaqa qilinadi-yu. Sen zo'rsan, sen falonchini o'g'lisan, chiq. Urush desa, gijgijlasa chiqib oladi maydonga. Yusuf Davronning gijgijlashidan shunaqa odamlar paydo bo'lyapti O'zbekistonda. Lekin kel gaplashaylik desangiz, yo'q, kela olmaydi. Mana g'or sohiblari Qo'qondagi. Bir paytlar shunga o'xshagan uzuq yuluq gaplar bilan menga har turli sakrashlarni qilgan, Qo'qonga borganimda yuzma-yuz o'tirib gaplashganman. O'tta guvohlar bor. Yuzma-yuz o'tirib gaplashganman. Ayt, nima da'voying bor? Bir ahli ilm bilan keldi. Ahli ilm, ilmli odam. Uni oldida va ahli ilm ko'rib bilib turibdi hammasini. Sen jim o'tir dedi. Sen jim o'tir, noto'g'ri ish qilyapsan dedi. Necha kirding desam, o'sha paytda 25 dedi menimcha. Yana 15 yildan keyin gaplashaman sen bilan dedim. 15 yildan keyin bugungi aytayotgan qilayotgan ishlaringni Alloh seni umringni, meni ham umrimni berib turgan bo'lsa, 15 yildan keyin fikrlaringni qaytadan bir tafsir chiqib chiqasan dedim. O'shanda ha degan edi. Turib quchoqlashib so'rashib, mendan uzr so'ragan edi. Yusuf Davron chiqdi. G'or sohiblari endi Yusuf Davronni mahliyosiga aylandi. Insonning qalbida g'ay bo'lsa, g'ay Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo g'ayni mutashobihlarga ishqivos odamlar ta'rifida keltirgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa ammal ladina fi qulubihim g'ay masakan zayg. Wa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'al fitnati va ibtigha'a ta'wili. Ammo qalblarida zayg bo'lgan, zayg botilga moyillik. Botilga moyillik, botilga mahliyolik, botilga sobiiylik. Botil taraf. Qachon shu botil hayajonli, chiroyli ko'rinsa, shu tomonga aylanib qoladiganlar nima qilishadi? Mutashobihlarga yopishishadi. Fayattabi'una ma tashabaha minhu. Qur'oni Karimda mutashobih bo'lgan gaplarga ko'proq yopishadi. Nima uchun? Ibtigo al-fitnati. Fitnani talab qilib, fitnani qo'zg'ash uchun. Va ibtigo at-ta'wili.
o'sha mutashobihni ta'vili, tafsiri, o'shani ichiga kirishlikka harakat qiladi. Va ma ya'lamu ta'vilahu illa Alloh. Uni ta'vilini faqat Alloh biladi. Bu joyda ikki xil qiroat bor, ya'ni vaqfni ikki xili bor. Va ma ya'lamu ta'vilahu illa Alloh var-rosikhun fil ilm. Bunda ham to'xtasa bo'ladi. Alloh va ilmda rusuh, ilmda chuqur ketgan odamlar buni biladi. Bugun ayni Allohni aytayotgan, istivodni masalasini ko'tarayotgan, yadullohni masalasini ko'tarayotganlar, mutashobihni qo'zg'ayotgan odamlar. Orqasidan fitna chiqyapti. Qur'onning naqadar mo'jizaligiga qoyil qolavering. Mutashobihni qo'zg'ashyapti, natija nima bo'lyapti? Fitna chiqyapti. Mana shu o'sha Yusuf Davron chiqqandan keyin Qo'qondagi ukamiz endi unga moyil bo'lyapti. Manmish ixtilof qilyapkanimishman. Ittifoq qilmayapkanimishman. Hammaga tashlanyapkanimishman. Hammaga tashlanmayapman men. Men hammaga tashlanadigan odam emasman. Bizni imomlarimizni, aqidalarimizni adashganga chiqarib, islom ummati ittifoq bo'lib turgan masalalarga o'zini shaxsiy qarash tushunchalari bilan hujum qilayotganlarga qarshi raddiya beryapman. Haqqim bor bu. Bu ummatni parchalash emas, ummatning ittifoqini himoya qilishga urinish bu. Shunaqa deyapti. Men chaqiriq e'lon qilib qo'ydim. Kim bor? Kim? Mana shu masalalarda Yusuf Davron masalasida. Kim bor? Kelsin 28-chi kuni inshaalloh robbil alamin Toshkentda bo'lsam kerak. 28 fevral kuni. Kim? Hali bir chiroyli gap gapirib, ya'ni anekdotni aytib beraman dedim-da, qotib qoldi. O'sha namanganlik sharbatchi akani qilgan ishi. Jumlalarni mutlaqo o'qiganda tushunmas ekan. Jumlani o'qiganda qayerda virgul bor, qayerdan keyin qaysi jumlaga qaysi jumla bog'lanadi, ularni farqiga bormas ekan. Jumlani qarab o'sha yerdan ma'no chiqarib olib, keyin talashaverar ekan. Ya'ni mavzuga mutlaqo taxassusi yo'q, kirib olib dinni ham sharbat siqib sotish deb o'ylasa kerak bu odamlar. Din sharbat siqib sotadigan ish emas bu. Bu oddiy emas bu. Islomning osonligi to'g'risidagi hadislar unga amal qilish osonligi haqiga qaratilgan. Lekin islomning ilmiy faoliyatlari to'g'risidagi masalalar oson emas. Unda faqat rosih bo'lganlargina shug'ullanadi. Shuning uchun Alloh taolo la ya'lamuha illalloh var-rosikhuna fil ilm dedi. Bu qiroatda bu ma'noda tafsirda bor. Ilmda chuqur ketgan odamlargina bu masalalarni yechimini topadi. Boshqa odamga iloji yo'q uni. Shu masala bo'yicha siz deyapti, chotki javob bera olmadingiz. Xo'p, chotki javob berish nima qilishim kerak? Siz ham deyapti, Yusuf Davronga o'xshab raqam qilishingiz kerak, kitoblarning nomini aytishingiz kerak. Sen o'zi nima tushunding? Yusuf Davron masalasida desam, birortasi hali tushunganini aytgani yo'q. Yo, tushunmadim, yo, tushunmadim. Lekin zo'r gap gapirdi-da. U sharbatchi ham shu, hech narsa tushunmagan. Kira solib menga aytibdi, "Sen deydi, ixtilof qilyapsan" deydi. Dinni o'yin qilyapkanimishman men. Shariatni bilmaydigan odam dindan gapirib, "Sen ixtilof qilyapsan, sen noto'g'ri qilyapsan, falonchi to'g'ri" degan odam dinni o'yin qilayotgan odam. Bu masala oson ish emas. Shakarpalak aka, bu oson ish emas bu. Ya'ni sharbat siqib sotish ham oson ish emas. Men sizga to'g'risini aytib qo'ya qolay, men masalan men qila olmayman uni. Uni o'zini sirri bor, uni o'zini anaqasi bor. Asoslari bor. U ishni qila olmayman men. Shuning uchun borib turib hech kimga aql o'rgatmayman. Bunday qilib sharbat sot, men uni bunday qilib siqib sotasan, men uni bunday qilib aralashtirasan demayman. Chunki uyat gap bu, uyat bu. Bilmagan narsaga kirib olib turib aqllilik qilish. Endi ular dinga kirib olib, dinni xohlagan joyida sen xato qilding, to'g'ri qilding desa bo'laveranmish. O'rgilib qo'ydim bularga.
shogird o'sha ustozdan so'ragan ekan, falonchini she'riga tushunmayapman. Ha, nima she'r u? Mandan boshqaga qarama, ya'ni mandan boshqaga qarama degan gapni qo'y boqma degan joyi bor. Falon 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 qo'y boqma, falonchiga qarama, unga qo'y boqma degan joyi. Shu shoir chorvachilikka qarshi ekanda ustoz debdi. Nimaga unaqa deyapsan? Sen qo'y boqma deyapti deydi. Qo'y tark qil boqma degan gapni qo'y boqma deb eshitgan, ya'ni tushunyapti u shoir. Shunda darajada endi shoir. Ustozi undan ham battar ekan. Ustoz aytdiki, "Yo'q, bu chorvachilikka qarshi emas. Ha, nimaga desa, qo'y boqma deyapti. Sigir, ot, tuya boqaver degani bu." deyapti. O'sha shakar siqib beradigan, u sharbat siqadigan odam menga tuhmat qilyapti. Meni burnimni sindiraman dedingiz, burningdan qonni oqizaman dedingiz dedi. Qatta aytdim men bu gapni, aka, men unaqa gap gapirmadim desam, o'zingiz toffalarsiz deyapti menga. Qarang, menga tuhmat qilar ekan. Men aytmagan gapni aytding der ekan. Aka, qatta men gapni gapirdim desam, o'zingiz toffaling der ekan. Qarang, ham tuhmat, ham dalilni men topishim kerak ekan. Al-bayyinatu ala man idda'a وَالْيَمِينُ عَلَى مَنْ أَنْكَرْ Qoida bu. Shariatni bilgan odamning qoidasi bu. Da'vo qilyapsiz, bir kishiga tuhmat qilyapsizmi, sizdan dalil so'raladi. Bayyina. Hujjat keltiring. Hujjatni siz keltirasiz. Yozyapman men. Siz deyapman, siz ham tuhmat qiling. Ham dalilni men keltiraymi desam, u haligi jumladagi siz degan gapdan keyingi hammi sizga qo'shib o'qiyapti. Siz ham deganda siz o'sha gapni gapirganingizni tan olyapsizmi deyapti. Chorvachilikka qarshi ekan bu sharbatchi amaki. Amaki, chorvachilikka qarshi bo'lmang, qo'y boqishga qarshi bo'lmang unaqa. Jumlani ahvolini qaranglar. Bitta jumlani to'g'ri o'qishni bilmaydi. Noto'g'ri o'qiganligini bilib turibdi. Aka, noto'g'ri o'qiyapsiz. Ham kalimasi undan keyingi tegishli desam, u gapni bo'ldi, yopdi. Endi menga provokatsiya tashlanib yotibdi. Aka, sizdan kattalari ham tashlangan. Oo, katta kattalari. Siz bitta ko'paysa zarari yo'q menga tashlanadiganda. Bitta ko'p bo'ldi, bitta kam bo'ldi, zarari yo'q. Menga tashlanadigan, meni yomon ko'radigan odamlarni soni bilan hayot kechirmayman men. Yoki meni yaxshi ko'radigan, meni qo'llab-quvvatlaydigan odamlarga suyanmayman. Farqimiz shunda. U ani kashanda aytibdi, miraziz. Shuhrat paras yulduzlik kasalligi duchor bo'lgan deyapti. Yulduzlik kasalligi nima degan u? Men qanaqa yulduzman men? Qanaqa men obro' men shuhrat menga kerak emaski. Butun dunyo meni tanigan taqdirda ham bunga suyanmaymanki. Alloh meni nima derkin? Bu qilayotgan ishimiz qiyomatda nima bo'larkin degan tashvishdagi odammiz biz. Ular shunaqa odamlar, bu sharbatchilar, bu kashanda mirazizlar shunaqa odamlar. Shu tanilish uchun harakat qiyurgan odamlar. O'sha maqsadga erisha olmagan uchun boshqa odamlarni shunaqa bular ham, bular men qidirgan narsani qidirib yuribdi-da degan tushunchadagi odamlar. Demak, birodarlar, din masalasi jiddiyat talab qiladi. Hamma masala ham jiddiyat talab qiladi. Oddiy sartaroshlik hozir sartaroshlik san'at darajasiga chiqib ketyapti. Necha oy o'qish kerak, necha yil o'qish kerak bunga? Din bu birodarlar, hamma kirib olib xohlagandek ot choptiraveradigan maydon emas bu. Amal qilishlikda gap yo'q, qiling amalingizni. Yengil oson din. Allohga iymon keltirasiz, iymonni shartlariga amal qilasiz, namozingizni o'qiysiz, ibodatingizni birov haqqini yemaysiz, inshaalloh jannatga kirasiz. Inshaalloh shu oson, eng oson ishlar bilan jannatga ketiladi. Lekin ilm masalasi oson emas, oson emas. Hamma sahoba olim bo'lmagan. Hamma sahobadan olimlik talab qilinmagan. Hamma sahoba qori bo'lmagan. Hamma sahobadan qorilik talab qilinmagan. Hammaning o'zining o'rni bor. Demak, shu narsalarni aytay dedim. Demak, umumiy suhbatning xulosasi birodarlar, ixtilofdan dushman manfaatdor. Ittifoq bo'lishligimizga farz,
har narsa, hatto sunnatni, hatto vojibni tark qilib bo'lsa ham ittifoqlikka qo'shilishimiz kerak. Biz ittifoq tarafdorimiz. Ya'ni qadimdan kelayotgan jamoani tarafdorimiz biz. Biz islom ummatiga xizmat qilishi mumkin bo'lgan ulamolarni boshimiz ko'zimiz ustida hurmat qilamiz. Ular uchun hamma imkoniyatimiz bo'lsa yordam beramiz. Duo qilamiz. Islom ummatini diniy savod masalasini o'stirish hamma musulmon ulamolarining vazifasi. To'g'ri. Lekin ming yillar mobaynida jamoa bo'lib ahli sunna val jamoa nomini ko'tarib kelayotgan obro' e'tiborli ulamolar jamoasiga qo'lini begiz qilib, yosh bola qo'lini begiz qilib adashgan bular, adashgan degan xulosani yasab olib, ularning kitoblari ichida olma talqon, ho'li quruq kesak tergani singari terib, odamlarga noto'g'ri yolg'on tarjimani qilib, aldayotgan, kalla qo'yayotgan Yusuf Davron ixtilof qilmayotgan bo'lsa, unda kim ixtilof qilyapti? Bu hozir bu ixtiloflarning sababi kim? Manmi? Men ixtilof qildimmi? Kim bilandir borib kelishmay qoldimmi? Qilayotgan ishlariga qarshi butun ummat birdan bo'lib turgan masalalarga qarshi gapirdimmi men? Kim? O'zbekistondan kim bu ishni qildi? Hech kim. Shular qilyapti, shular salafiylik strategiyasi, proyekti, rejalari orqali qilishyapti. Hozir tuppa-tuzuk 19, 20, 21, 25 yosh atrofidagi bolalarning boshi aynigan. Zufarni Abdulloh Zufarni eshita-eshita unga qarshi gaplarni tahlil qila-qila uni puch yong'oq ekanligini sal tushunib yetganlaridan keyin endi chippa Yusuf Davronga yopishyapti. Nima emish? Bu hammasi zo'r gapiryapti. Nimani gapiryapti? Bilmadik. Zo'r gapirgani qattan bilyapsan. Arabchani o'qitishyapti-da lekin. Ha? Unda zo'r gapiryapti ekan. Ixtilofni Yusuf Davronlar qilyapti. Demak, dushmanga bular xizmat qilyapti. Hali ham erta. To'xtanglar. Islom ummatiga, islom ulamolariga, islom tarixiga tosh otavermanglar. Bo'ldi qilinglar. Qiladigan ishlar tiqilib yotibdi. Qilinglar shu ishni. Fiqhga yaxshi ekansiz Yusuf Davron. Ayting, o'qing fiqhdan. Islom ummatiga kitoblar chiqaring. Ehtiyojini qondiring, saytlar oching, savol-javoblar qiling. Usulga ko'ra, qoidaga ko'ra odamlarga dini diyonatni o'rgating. Al-zawahir allati hiya urdatun lit-tawilat la yasughu al-istidlal biha fil qat'iyat. 8 ta jumlani hammasi istilohiy jumlalar. Bu jumlalarni tushunguncha bu istilohlarni hammasini o'zlashtirib chiqish kerak. O'zlashtira olmagan odam bu jumlalarni mutlaqo tushuna olmaydi. Mutlaqo tushuna olmaydigan odamlarga Yusuf Davron Ash'ariylar kitobi sunnatni aqidaga dalil qilmaydi deb tarjima qilyapti. Bu ixtilof bo'lmasa nima bu? Nima bu? Bu mana shu ixtilof bo'lmasa nima? Agar shu ixtilof bo'lmasa, unda papa musulmon ekan unda. Papa musulmon emasmi? E'tiqodimizda 100% bilamiz papa musulmon emas. Ha, demak bu haqiqiy ixtilof bu. Aylantirmasinlar. Yana bir narsani aytay, juda ko'p ulamolar, katta-katta ahli ilmlar menga kelyapti emas, lichkamga ham yozyapti. U Turkiyadagi ulamolar bor, ya'ni boshqa joylarda, dunyoning har burchagida o'zbek ulamolaridan juda ko'pchilik. Ko'pchilik deganimda ulamolarimiz ko'p emas o'zi, lekin Alloh umrlarini uzoq qilsin, bor. Bular vaziyatning og'ir ekanligini. Thank you very much. No. Hozir inglizcha gapirdimi, fransuzchami? Inglizcha gapirgan bo'lsam, inglizchani ham bilar ekanman. Men fransuzcha gapirdim deb o'tiribman. Latifa qilyapman birodarlar, men ingliz tilini ham yaxshi bilmayman, unaqa fransuz tilini ham, comment t'appelles tu, je m'appelle Abor, shularni bilaman xolos.
Shu bilan choyimni, nonimni so'rab olyapman xolos, lekin unaqa yaxshi bilmayman. Praktika masalasida, masalan, turk tili bilan arab tilida, turk tilida ham ozmas praktikam bor, zo'r emas. Lekin arab tilida ham praktikam zo'r emas. Kitoblarni o'qib, fusqasini eshitib tushunaveraman, lekin unaqa darajada anaqa emas. Lekin bu yerda bitta ham yo'q o'zbek tilini tushunadigan. Shunga og'izga kelgan gapni gapiryapman. Xullas, bular ham qiynamayapti meni tushunishyapti. Tilni o'rganish kerak lekin. Man alima lisana qawmihi amana bimakrihim. Kim bir qavmning tilini o'rgansa, ularning makridan omonda bo'ladi. Ya'ni uxlata olmaydi sizni. Meni bu hotelda $50, $40 pulimni uxlatishdi tilni bilmaganim uchun. Yaxshi bilmaganim uchun. Tilni bilsangiz uxlata olmaydi, aldolmaydi. Ya'ni pulimni qaytib olib berishdi. No, lekin tilni o'rganish kerak. Ulamolar yozishyapti menga. To'xtamang. Yusuf Davronga nasihat qilinyapti, olmayapti. Yusuf Davron proyekt asosida ketayotganligi aniq bo'lib boryapti. Bu odamga jiddiy raddiyalarni berishda to'xtamang. Ahli sunna val jamoaning aqidasiga tajovuz qilar ekan, uni qilayotgan xiyonatini ulamolar ko'rib bilib turibdi. Nasihat qilinsa olmayapti. Siz bu masalada jiddiy turing, astoydil turing, bizdan nima xizmat bo'lsa tayyormiz deyishyapti. Ulamolarning ismlarini aytmayman, vaqti kelsa bu chiqadi. Inshaalloh meni nichkalarimda turibdi, to'satdan dunyodan o'tib qolsak, nichkamizni ochganingizda ko'rasizlar, qaysi ulamolar nima tavsiya qilishyapti. Shuning uchun birodarlar, bu masala oddiy emas. Ya'ni Abror Muxtor Ali qatta bitta ahli ilm chiqsa shunga tashlanaverar ekan degan dezinformatsiyaga aldanmanglar. Hech qachon bunaqa gap yo'q. Bunaqa gap biz Allohdan qo'rqamiz, ulamolarga endi qanday tashlanamiz? Lekin makr qilayotgan ahli sunna val jamoaning ulamolariga tosh otayotgan odamlarga jim turishligimiz noto'g'ri. Noto'g'ri. G'or sohiblari aytibdi, qo'qonlik bola. Oxirida qoyil qoldim, zo'r gapirdi. Ha, nima gapirdi? Abror Muxtor Aliyni haqorat qilmanglar. Kim haqorat qilsa, men undan bariman dedi. Zo'r odob ekan, zo'r ekan, odoblik ekan. Ya odobiga o'ynab qo'yay. So'kavursin meni, haqorat qilaversin. Ustozlarimni so'kkandan keyin, ularni adashgan degandan keyin meni so'kmasligini nima qizig'i bor u? Nima, men shaxsiyatmi bu din? Shaxsiy tomorqami bu din? Nima deb o'ylaydi ekan shu qo'qonlik bolalarning fikrini qarang. Ash'ariylar adashgan, Maturidiylar adashgan deb ularni sahobalarga qarshi qo'yibdi, kitob sunnatni qabul qilmaydi deyapti, sunnat ahllariga qarshi qo'yibdi. Mutlaqo, mutlaqo Mu'tazilalar bilan bitta loyga, bitta balchiqqa qorishtiryapti-da. Oxirida Abror Muxtor Aliyni haqorat qilmanglar desa bo'ldiymish, odobli bo'lib qolarmish. Shu darajada soddamizmi birodarlar? Shu darajada biz makrni tushunmaymizmi? Ko'rmaganmizmi bunaqa makrlarni? Ko'rmagan bo'lsanglar, ko'ringlar, mana shu makr birodarlar. Meni shaxsiyatim bo'lganda edi bu gap. Bu ish bunaqa bo'lmasdi. Masala shaxsiyatim emas, masala din, aqida birodarlar. Sizni, siz kuzatib turgan shu yerdagi birodarlarim, sizni aqidangizga hujum bo'lyapti. Ko'zingizni oching. Mahkam turing. Har bitta raddiyangiz, har bitta mustahkam turganingiz uchun Allohdan ajr olasiz. Va bu ajr g'alaba bilan mukofotlanadi. Va'dasi bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam: "La tazalu ta'ifatun min ummati zohirina 'alal haqq, la yadurruhum man khadalahum yoki la yadurruhum man khalafahum hatta ya'ti amrulloh." Mutawatir hadis bu. Ummatimdan bir jamoat qiyomatga qadar g'olib holda davom etadi. Ahli sunna val jamoa shu. Ularni atrofidagilar ularga muxolif bo'lishligi zarar bera olmaydi. Yoki ularni tashlab qo'yishlik ularga zarar bermaydi. Bitta o'zingiz qolsangiz ham ahli sunnani mahkam himoya qiling. G'alaba siz bilan. Alloh taoloni o'zi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zaboni muboraklari bilan va'da beryapti. Bu ahli sunna g'alaba tabiatidagi jamoat. Mahkam bo'ling. Innamasdan qo'yaverishingiz ulamoku ulam abrori so'kma dediku odobini qarang degan tor saviya bilan
shaxsiy tushuncha bilan diningizni qurbon qilmang. Yosh bolalar ular, 15 yildan keyin gaplashaman shu bolalar bilan, Alloh umrimizni berib tursa. Xo'p, savollarga o'tamiz. Bemalol gaplashamiz endi bugun. Sharbatchi Mirazizni tanishlaridan deyapti. Bir xil, ya'ni aura bir xil. Dunyo qarash, fikrlash, dunyoda yagona taqvodor manman degan da'vo, havolanish, fikr, dunyo qarash, matnni o'qiganda qo'y boqma desa, chorvachilikka qarshi deydigan fikrda. Bir xil. Men hayron qoldim. Hasan Husanmi desam, shunga ham o'xshayapti lekin. Bismillah. Safarni so'rashyapti. Safar yaxshi o'tyapti, alhamdulillah. Safardan o'zimiz ham ancha xursandmiz. Safar yaxshi, endi safarni qiyinchiliklari bor, lekin ajri ham bor inshaalloh. Oybek Mallaxonov, Davron bilan ko'rishsangiz zo'r bo'lardi ustoz, deyaptilar. Chaqirib yotibmiz. Yuzma-yuz bo'lib ko'rishlikka, ya'ni Turkiyaga balki borsam albatta inshaalloh robbil alamin, u yoqda ahli ilmlar bor, yaxshi insonlar, balki xohlasa yakka-yakka ko'rishamiz desa ham rejam bor, ko'rishaman borsam. U kela olmasa kerak bu yoqlarga, kelsa unga ham ko'rishaman misol uchun. Lekin boshqa yo'li ham bor, jonli muloqot qilsak bemalol bo'ladi, lekin ular bu masalalardan o'zini orqaga tortib yotibdi, chunki ularning matn masalasida o'ngga chapga tashab har turli o'yinlarni yo'rg'alashlarini bilib turganligimni ko'rib turibdi ular. Shuning uchun bu masalada ular ya'ni jon yutib, ya'ni risk qilib chiqisha olmayapti. Men taxminim shu. Buni aytyapman, u ixtilofni tugatamizmi? Tugataylik. Dushman manfaat ko'ryapti, shuni oldini olaylik. Kelishamizmi? Kelishamiz. Kelinglar, ko'rishib gaplashaylik, ixtilof qilavermanglar bunaqa. Ko'rishib gaplashaylik, xato bo'lsa men tan olaman. Aytaman, xato ekan, to'ppa to'g'ri, sizniki to'g'ri ekan deyman men. To'xtaymiz shunaqa narsalarni, to'xtatamiz. Agar haqiqiy dinga, iymonga tashvishi bor odam bo'lsa, bunaqa masalalarda hamma narsani yig'ishtirib qo'yib, birinchi o'rinda shuni hal qiladi. Chunki sulhga chaqiryapman men. Alloh taolo Qur'onda as-sulhu xoyir dedi. Sulh yaxshi. Sulh yaxshi baribir. Uni ham o'rni keladi Oybek Mallaxonov inshaalloh. Ali Isroil, o'sha istavo haqidagi, yadulloh haqidagi oyatlarni bular mutashobih ekanligini tan oladimi deyaptilar. Yo'q, ular tan olmaydi. Mutashobih masalasidagi ta'riflarga 5 xilmi ta'rifi bor mutashobihni. Umumiy ma'noda mutashobihning bir ma'nosi oyatlar muhkam va mutashobihga ajraladi deganda, o'sha nas va zohirga ajraladi degan istilohni bir turi bu. Nas ehtimoli yo'q bo'lgan matnlar. Bitta gap gapirasiz, u gapda salasata quru, salasa kalimasi 3. Uchligini ehtimoli yo'q, 3ni 4 ehtimoli yo'q, 2 ehtimoli yo'q. 3 u. Mana shu muhkam bu. Lekin ma'nosi turli ehtimollarni ko'tarishi mumkin bo'lgan oyatlarni mutashobih deydi. O'shani zohiran deydi. Istilohda mutashobihni bir ta'rifida bu ham bor. Ular buni tan olmaydi. Chunki Qur'oni Karimning hamma oyati, Ibn Abbosdan rivoyat bor, hamma oyati muhkam degani, ya'ni degan rivoyat bor. Shuni olishib, hammasi muhkam, bu ham muhkam deydi. Masalan, istivoni ma'nosi ma'lumki deydi. Xo'p, ma'lum. Xo'p, ma'lum bo'lgandan keyin muhkam bu deydi. Bu gapni faqat bular emas, umuman bor tarixda, lekin Yusuf Davronga o'xshagan bolalarni uslubi oldin pozitsiyani aniqlab olishadi o'zlari. Bir pozitsiya, bir mavqif oldilariga chizib olishadi. Keyin shuni qo'llab-quvvatlash uchun qayerdan bo'lsa-da matn olib kelib shunga yopishtirishaveradi.
Shuning uchun ularni bu masalalarda yuzma-yuz gaplashib, o'rtaga mezon qo'yib gaplashmasangiz to'xtamaydi. Chunki bular o'zlarini haq deyishadi 100%. Qolganlarning gaplarini boshqa ma'nolardan olib kelib xatoga yuvishaveradi va natijada o'zlaridan boshqani tan olmay turishaveradi. Istavoni bular mutashobih deydi. Ya mutashobih emas, muhkam deyishadi. O'shaning uchun bu masalada o'tirib gaplashish kerak. Mutashobih muhkamni o'zi istilohini kelishib olish kerak. Unda yuzma-yuz gaplashib kelishasiz. Bo'lmasa bo'lmaydi. Mashalloh, speaking English deyaptilar. Inglizcha gapiribman, ha, men boshqacha gapirdim deb o'ylabman. Large cup. Abdu Aziz Tursunbayev degan birodarimiz, ustoz, uylanmagan odam imomlikka o'tib bo'lmaydi deyishdi. Ana shuni tushuntirib bersangiz debdilar. Bo'ydoq o'xshaydilar savol bergan birodarimiz. Afzaliyat ma'nosida uylangan odam qiroati, ilmi uylanmagan odam bilan barobar kelib qolsa, afzal uylangan o'tadi. Afzal bo'ladi. Uylangan inson afzal. Jamiyatda u mas'uliyati, jiddiyati biroz uylanmagandan ko'ra afzalroq hisoblanadi. Lekin atrofida bo'ydoq odamdan boshqa qiroatda, ilmda yetukroq odam bo'lmasa, unda bo'ydoq o'taveradi. Buni zarari yo'q. Odilbek Xidirov degan birodarimiz, Iyur Salim atrofidagi tarixdan bo'lib kelgan ziddiyatlar haqida ma'lumot bera olasizmi debdilar. Taxminan ancha oldinroq Qudus haqida suhbat qilganman. O'sha Qudusni suhbatni bir eshitib ko'ring. O'sha joyda ko'p ma'lumotlarga to'xtalganmiz. O'rni kelsa yana gaplasharmiz. Sayfiddin Qayumov degan birodarimiz savol. Bir birodarimiz qiyomda qo'lni qayoqqa qo'yish xohishi, ya'ni kindik ostigami? Ustigami farqi yo'q, qo'ysa bo'ldi deyapti. Shu qanchalik to'g'ri, javob uchun rahmat. Gap to'g'ri-yu, lekin buni umumiy ishlatish noto'g'ri. Chunki ba'zi diyorlarda o'sha qo'lni xohlagan joyga qo'ysa bo'laveradi deyish oqibatidan yuqorida aytganimizdek ixtilof chiqadi. Qo'lini kindigining ustiga qo'ysa, atrofidagilar uni vaziyatini to'g'ri tushunmasa, ixtilof chiqsa, dushman foyda ko'radi. Shuning uchun buni umumiylashtirmaslik kerak. Bizning mazhabda Ali radhiyallohu anhu ga mavquf bo'lgan hadis bor. Ali radhiyallohu anhu sunnatdan qo'lni bog'lab kindik ostiga qo'yish deganlar. Ali radhiyallohu anhu ga mavquf. Mavquf bu sahobada to'xtagan. Lekin mavquf ma'nosi musnad deyiladi. Ali radhiyallohu anhu namozdagi ibodatlarni sunnatdan deyishlari Rasulullohning sunnatidan degani bo'ladi. Ba'zi roviylar o'rtasida ishkol bor. Ishkol degani muhaddislarning taftishiga ko'ra. Lekin boshqa ya'ni boshqa mazhab ulamolarining ham rivoyatlarida zaiflik bor. Bu zaifliklar ichida Hanafiylar Hazrati Aliga mavquf bo'lgan hadisni quvvatli deb olgan, dalili bor. O'sha kindik ostiga qo'yish afzal. Ixtilofni ham oldi olinadi. Ilmiy asosda to'g'ri. Birorta sahih rivoyat yo'q qo'lni qayerga qo'yish to'g'risida. Sahih sarohatan falon joyga qo'lni qo'yiladi degan matnlar zaif. Sanadida zaif bor. Boshqalari sarohatan emas, nas emas, ya'ni zavohir bo'lgan matnlarda kelgan. Shuning uchun buni ixtilofi shundan yuzaga chiqqan. Boshqa mazhab boshqasini olgan, masalan Imom Shofiiylarda xalqumga qo'yish, ko'krakka qo'yish olgan va bunga Kavsar surasidagi Fasolli li robbika vanharni dalil qilishgan. Vanhar kalimasining ikki xil ma'nosi bor. Bittasi qurbonlik qil, ikkinchisi, ikkinchi ma'nosi
qo'lingni qurbonlik qilinadigan tuya qurbonlik qilinadigan joyga qo'y degan. Fasolli li robbika anhar, nahringa qo'y degan. Ikki xil ma'nosi borligi uchun buni zavohir deyiladi bu oyatda ham. Mutawatir rivoyati mutawatir, lekin ma'nosi ikki xil. Shuning uchun hanafiylar qurbonlik ibodatini farz demaymiz. Nima deymiz? Vojib deymiz. Farz qat'iy dalil talab qiladi. Abu Hanifa nima uchun qurbonlikni vojib deyaptilar? Chunki Abu Hanifaning nazdida ham zohir qat'iyatga ifoda qila olmaydi. Mana Maturidiylarning usullari qayerdan kelgan? Nimaga qurbonlikni farz demaymiz? Farz bo'lishligi uchun 100% matnning ehtimoliy ma'nosi bo'lmasligi kerak. Masalan, va aqimus solata, namozni qoyim qilinglar. Namoz haqidagi namozning ma'lum bir rukunlarga aloqador amal ekanligi hadisda sabit. Bu 100% farz. Sunnat bilan Qur'on buni ijmo buni tasdiqlaydi. Lekin qurbonlik vojibmi, sunnatmi? Shofiylarda sunnat, bizda vojib. Nima uchun vojib? Buyruq-ku Qur'onda. Vanhar qurbonlik qil deyapti Alloh taolo. O'sha qurbonlik qil degan kalimani ikki xil ma'nosi bor. Bittasi qo'lingni ko'kragingga qo'y degan ma'nosi bor. Demak, ehtimoli bor. Ehtimoli bor narsadan farz chiqmaydi. Ya'ni الظواهر التي هي عرضة للتأويلات لا يسوغ الاستدلال بها في القطعيات قاعدسه شو التعامل قليبت أبو حنيفة عمل قليبت لربنا عندنا ما بقول ده إمام ماتريدينا عدش كان ديت كان يوسف دوران كينجي إتبته خد شو قاعدة لربنا أبو حنيفة تشلنده تشلن جن بولرنين أستاذ لارا قشتر نايتش ده بو أوزبكشسن عند باشلده كوزيداتش ليبت إن شاء الله buni ilm sifatida yaxshilab qaydnoma qilib qo'ying, daftar tutayotgan bo'lsangiz. Bek-bek o'zbekka kelmaydi, siz borib ko'rmaysizmi, gaplashayotgan bo'lsangiz, debdilar. Kim bilan gaplashyapman? Yusuf Davron bilan gaplashmayapman. Turkiyaga borsam albatta, agar Turkiyada bo'lsa ular albatta inshaalloh ko'rishaman. Bu masalalarni jonli, yuzma-yuz gaplashamiz. Lekin hozir mening rejam yo'q Turkiyaga borish. Lekin rejadan tashqari amalga oshib qolsa albatta ko'rishaman. Agar ular ko'rishaman desa. Necha marta chaqirdingiz gaplashishga, gaplashishmadi deyaptilar. Oybek Qahramonovich Meliyev degan birodarimiz. Shu. Ya'ni bular uzoqdan turib rejalik, tartiblik ravishda bu fitnalarni tarqatavurish bilan vazifalangan. Shundan kelib chiqib aytayapman men. Qilayotgan ishlarini iymonga xatari bor, qilayotgan ishlarini islom ummatiga zarari bor deb da'vo qilyapmiz va buni isbotlab gapiryapmiz. Yo'q, da'voingiz haq emas desa, kelish kerak, ko'rishish kerak, gaplashish kerak. Kelib gaplashmasa, jonli muloqotga chiqish kerak. Hozir dunyoni xohlagan burchagi bilan gaplasha olamiz. Hozir Hindistonda o'tirib, O'zbekiston bilan jonli muloqot qilyapmiz. Bo'ladi, imkoniyati bor buni. Mahmud Bratishka bilan u Turkiyada o'tirdi, O'zbekistonda uni programmasi bilan bo'lsa ham gaplashdik. Bizning gaplarimizni 1 minut orqaga surib qo'yib, gaplarimizni pachaga chiqib kelsa ham gaplashdik, ya'ni yetkazish imkoniyatimizni ancha tor bo'lsa ham gaplashdik. Juda katta natijaga erishdik, alhamdulillahi robbil alamin. Ya'ni haq o'zaro dialogda chiqadi. Dialogdan qochmaslik kerak. Kim qochyapti dialogdan? Hujjatli daliliga ishonchi yo'q odam qochyapti. Shundan ham bilib qo'ysangiz bo'ladi. Polat Sadiq, biletni o'zim olib beraman javob uchun deyaptilar. Ya rahmat, inshaalloh boradigan bo'lsak o'zimiz olamiz inshaalloh bilet. Hozir soat so'rayaptilar. Soat bu joyda 11 dan 5 minut o'tibdi. 11 dan 5 minut o'tdi. Islomjon G'ulomjonov degan birodarimiz, assalomu alaykum, solih soliha farzandlar umididamiz, duolarda eslang ustoz debdilar. Alloh subhanahu va taolo niyatingizdan afzalini bersin. Jamoat bo'lib jamoatga chiqadigan ulkan jamoat bo'ladigan farzandlar, o'g'illar, qizlar ato qilsin.
sizni bu dünyadaki gözünüzün kuvancı, ahirette izzet tacı kiydiradigan farzandlar nasip kılsın. Mashhurbek Sotivaldiyev. Odam ato va moma havoni jannatdan haydalishga sababchi bo'lgan meva haqida ma'lumot bersangiz. Nima qilasiz uni? Borib chop tashlaysizmi mevani? Nima keragi bor sizga? Ya'ni bu sizni dunyo ishlaringiz yoki oxirat ishlaringizga mutlaqo aloqasiz narsa. Bilsangiz ham, bilmasangiz ham sizga hech qanaqa manfaati yo'q. U mevani nima ekanligini bilish, u haqida ma'lumot o'rganish, izlash, savol berib, orqasidan tushun mutlaqo foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Savol berish odoblarida shu narsaga e'tibor bering. Mashhurbek Sotivaldiyev birodarim. Balki birinchi marta bunday suhbatga duch kelayotgandirsiz. Balki oldin ham eshitgandirsiz, lekin savolda yo dunyoyingizga manfaat, yoki oxiratingizga manfaat, yoki ikkalasiga manfaatli bo'lgan bilmagan narsangizni tuzatadigan savollarni berish kerak. Shu sabab bo'lib savol odobi to'g'risida ham biroz ta'lim bo'lib qolsin. Ya'ni Shifaul Alili as-Su'al degan asar bor. Kasallikni davosi, jaholatni davosi savol. Lekin savol ekan deb hamma savolni berilavermaydi. Berilavermaydi. Mavzuga aloqador bo'lgan savol berish kerak. Jahongir Bo'stonov degan birodarimiz ustoz shayx hazratlari ham ixtilofchilarga raddiyalar berganmi? Albatta berganlar, juda ko'p kitoblari bor raddiyalar. Masalan, ochiq xat raddiyalar asosiga yozilgan din nasihatdir. Hizbiylarga raddiya sifatida yozilgan. Dastlabki birinchi yozgan arabiy kitoblari bo'lardi. Menda asl nusxasi bor edi, shuni yo'qotdim-da. To'rajonzoda va shayx birgalikda o'sha davrning salafiy tushunchasidagi odamlarga o'sha paytda aynalloh istavo bid'at kabi gaplarni ko'targan o'z tengdosh zamondosh ulamolarga raddiya yozganlar, arabiy matnda yozishgan. Shuni bilganlar, tanish bilishlar bo'lsa surishtirish kerak. Ajoyib ilmiy asosda bid'at to'g'risida ta'riflar, o'sha paytdagi Hazrat rahimahullohni ilmiy makonatlari, ya'ni ufqning kengligi va o'ta insofli yondashganliklarni ko'rish mumkin. Shunaqa raddiyalar bo'lgan. Suhbatlarda ham ko'p aytardilar. Ramazon suhbatlarida ishtirok etganlar o'sha ishitga qarshi, salafiylikka qarshi bir qancha gaplarini gapirganlarini guvohi bo'lishgan. O'sha salafiylar haqida Hazrat aytganlar. Bular qayerga borsa faqat ixtilof bo'ladi. Salafiylardan foydalanishli uslubi qayer tinch turgan bo'lsa shotga tashaladi bularni. Ular boradi, boshlashadi. Aynallohdan boshlashadi, istivodan, yadullohdan boshlashadi, janjal, to'polon, urush, jiqqamish bo'lishadi. Bular bor joyda ittifoq bo'lmaydi. Shu gaplarni ommaning ichida aytganlar. Qo'liga qurol ko'tarib olganlarga raddiylar aytganlar. O'shaning uchun ular hazratni yomon ko'rishgan. O'shaning uchun biz unga qo'shilmaymiz qilishgan. O'shaning uchun tuhmat, bo'xton har turli narsalarni tarqatishgan. Hazrat to'g'ri, masalan, Isojon domlaning bu gaplarini eshitib qoldim. Siz haqingizda juda og'ir gaplarni gapirishyapti, biz raddiya beraylikmi deganimizda Isojon domlaga yo bizni ishimiz emas, o'zimizni ishimizni qilaylik deganlar deyaptilar. Bu gapni aytganlar, to'g'ri. Lekin ba'zi shogirdlarga raddiya berishlikni alohida ta'kidlab tayinlaganlari ham bor. Ya'ni bu masala bilan falonchilar shug'ullanyapti, Sarjon domla siz o'zingizni ishingizni qiling deganda gapirganlar. Ya'ni kitob tarjima qilish, jumada va imomlik xutbalarida ilmiy faoliyatni davom ettirish, raddiya masalasi biroz o'sha
nima deydi? Loy ko'chaga o'xshagan narsa u. Kirsangiz albatta qayeringizda loy bo'ladi. Unga kirayotgan bolalar, odamlar bor, siz mas degan ma'noda bor. Ya'ni ikkala gap ham to'g'ri demoqchiman. Jim o'tiraverishlik noto'g'ri. Misrda 4 yil salafiylik hujumi ya'ni avj olgan. Shu darajada avj olganki, Ash'ariy, Maturidiylarni mutlaq ular loyga belashgan. Shunda ulamolarga vazifa farz kifoya bo'ldi bizga deb, ular keyin qat'iy ravishda ularga raddiyalar yozishgan, chiqishgan, gapirishgan, ularga nisbatan shu gaplarni gapirishgan. Yusuf o'sha Ali Juma hafizahulloh bilan O'zbekistondan borgan ulamolar yoki boshqa joydan borgan ulamolar gaplashsa, birinchi savoli aytadiki, u kishi sizlarda salafiylar bormi deb so'raydi. Agar salafiylar bo'lsa, ularga mustahkam bo'linglar. Ularning fikrlarini millat ichiga kirishligiga yo'l qo'ymanglar. Chunki bularning fikri kirib kelgan joyda tinchlik bo'lmaydi. Xalq o'zi bilan o'zi jiqqamish bo'ladi. Buni oldini olinglar deydi. Boshqa katta ulamolar ham bu masalada mustahkam turish kerakligini ta'kidlashyapti hozir. O'zbek zabonidan tashqari Suriya ulamolari, Misr ulamolari, hatto Saudiya ulamolarining ichida ham bu gapni ko'tarayotganlar bor. Saudiya endi siyosiy ma'noda Maturidiy ash'ariylikka qarshi qurilgan davlat. Shuning uchun ularning siyosiy maslaklari ularda qiyinroq. Lekin bularning xatarlari to'g'risida ogohlantirishlar ko'p, birodarlar. Endi bizda kechroq bo'lib qoldi. Bugungi suhbatimiz shu joyda yakunlaymiz. Bizni sabr bilan kuzatib eshitganinglar uchun alohida tashakkur. Haqqimizga xayr duolar qilganlarga Allohning rahmati, najoti, nusrati bo'lsin. Islom ummatini Ahli sunna val jamoaning chambarida bir mustahkam bo'lib, yana eski izzatini qo'lida olib, tarixga ya'ni tarixdan namuna olib, kelajakka bu omonatni yetkazishligimizda Alloh taolo o'zi bizlarni nasibador qilsin. Bu ishda bizlarni ham ishtirokimizni va bundan olinadigan ajr mukofotlarni Alloh taolo bizlarga ham o'zi ravo ko'rsin. Musofirda yurgan juda ko'p birodarlar, mendan juda duo so'raganlar ham ko'p. Biz endi juda duosi ijobat odam emasmiz. Lekin Nabiy alayhi salatu vasallamning safardagi musofirning duosi ijobat degan hadislariga suyanaroq duo qilamiz. Alloh taolo farzand talabida yurganlar, Alloh taolo ularga solih farzandlar bersin. Uylanmoqchi bo'lib yurgan julaybiblar bor. Alloh taolo ularga go'zal, soliha juft, halol pokiza juftlar ato qilsin. Turmushga chiqish arafasida turgan qizlarimiz, juvonlar, opalarimiz, singillarimizga Alloh taolo solih rijol bo'lgan, mas'uliyatini his qiladigan, oilasini islomiy oila, ibrat namuna oila qilishlik uchun jiddiy mas'uliyatni sezadigan turmush o'rtoqlar nasib qilsin. Ota-onalarimizni, yoshi ulug'larini Alloh taolo umrlarini uzoq, duolarini ijobat, tanijonlarini sog' haqqimizda qilayotgan duolarini Alloh taolo o'zi ijobat qilsin. Ota-onalari o'tib ketgan birodarlarimizni Alloh taolo ota-onalarini rahmat qilsin. Ularning ortidan ajr, savob yetkazib borishlik tavfiqini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Bizlarni o'zining rahmatidan mahrum qilib qo'ymasin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي